Grafit geoaxborot tizimi. Toshkentning demografik ko'rsatkichlari, transport yo'llari, kommunikatsiyalari, ijtimoiy va madaniy meros obyektlari. Bularning barchasini o'zida aks ettirgan shaharning raqamli xaritasi biz turgan vaziyatlar markazi ishidagi eng kerakli instrument. Raqamli rivojlanish departamenti mutaxassislarining ta'kidlashicha, u nafaqat hokimlik o'z oldiga qo'ygan vazifalarni bajarishiga ko'maklashadi, balki aholi uchun ham bir qancha foydali keyslarni taqdim etadi. Qulaylik indeksi. Qulaylik indeksi bu bizga kundalik hayotimizda kerak bo'ladigan turli ijtimoiy obyektlar biz istiqomat qiladigan hududga nisbatan qanchalik yaqin joylashganini ko'rsatib beruvchi modul sanaladi. Ushbu modulning foydali jihatlari nimada va undan qanday foydalanish mumkin? Savollarimizga mutaxassis javob beradi. Masalan, deylik, bir yosh oila o'zi uchun uy qidiryapti. Ularda yosh bolalari bor va u yosh bolalar kelajakda maktabga boradi. Shu hududda maktablar mavjudligi muhim. Xuddi shunday bog'chalar muhim, muntazam poliklinikaga ko'rinib turishlari kerak. Demak, poliklinika ham bizda uzoq bo'lmasligi kerak va albatta kechqurunga sayr oilaviy bizda bog'lar ham yaqin bo'lishi kerak. Biz shu parametrlarni belgilab olganimizdan keyin biz ko'rishimiz mumkin Toshkent shahri bo'yicha qaysi turar joy kvartallari bizga to'g'ri keladi, qaysilari to'g'ri kelmaydi. Va yashil bilan keltirilganlari bular aynan bizi parametrlarimiz bilan to'g'ri keladi, a qizillari bo'lsa bizi talablarimizga javob bermaydigan kvartallar deb hisoblashimiz mumkin. Yashil rang bilan ko'rsatilgan hududlarda ijtimoiy obyektlar aholi turar joylariga qanchalik yaqin? Bu hozir belgilagan obyektlarimiz 10 minutgacha piyoda borsa bo'ladigan uzoqlikda joylashgan. Aksincha qizil zonalarimiz qanchalik darajada ijtimoiy obyektlardan uzoq joylashganligini ko'rsatish uchun bizda alohida piyoda borish chegarasini ko'rsatib beradigan modulimiz bor. Shu orqali sizga tushuntirib berishim mumkin. Piyoda borish chegarasi moduli. Masalan, deylik, faqat bog'chalarni o'zini qoldiraylik-da. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, ayiqcha ikonkasi bilan bizda bog'chalar ko'rsatilgan. Kvartalimizga eng yaqin bo'lgan bog'chalarni belgilab olamiz birinchi. Mana kvartal atrofidagi 3ta bog'chalarni belgilab oldik. Shu bog'chalardan 10 minut ichida qaysi joylarga piyoda borish mumkinligini belgilab, atchot chiqarib berishini so'raymiz. Va ko'rib turishlaring mumkinki, aynan biz kuzatgan kvartal hech qaysi bir bog'chani 10 daqiqalik chegarasiga tushmaganligini ko'rib guvohi bo'lishimiz mumkin. Xulosa qilib aytishimiz mumkinki, ham shaharlarimiz o'zlariga uy qidirib turganda ushbu ma'lumotni inobatga olishlari mumkin. O'z o'rnida hokimiyat bo'lsa, qayerga bog'cha qurish kerak degan savolga javob berishdan oldin analizdan foydalanishlari mumkin. Deputatlar moduli. Aholi uchun foydali sanalgan keyslardan yana biri deputatlar moduli. Orqali fuqarolar o'zlari istiqomat qiladigan hududda kim deputat ekani, uning shaxsi va faoliyati haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishlari mumkin. Masalan, ma'lum bir hududni belgilab olamiz va u yerda shahar hamda tuman deputatlari kim ekani haqidagi ma'lumotga ega bo'lamiz. Bu yerda ularning shaxsi haqida batafsil ma'lumot, qabul kunlari hamda telefon raqamlari kiritilgan. Atrofimizda moduli. Bizni yana bir ochiqlanadigan modullarimizdan biri aholi uchun bu vakrug nas, ya'ni atrofimizda deb nomlangan modul bo'lib, endi fuqarolar bizning xaritamizda o'zlari yashlaydigan yoki har qanday uyni tanlasalar bu uy qaysi ijtimoiy obyektlardan xizmat olishini ko'rishlari mumkin. Buning uchun ular faqat xaritamizda ma'lum bir lokatsiyani tanlashlari kifoya qiladi. Mana masalan, biz belgilagan uyimizda qaysi maktab bu uy uchun xizmat ko'rsatadi va bu maktabning biz uchun eng kerak bo'lgan ma'lumotlari bizdan o'ng tomon ekranimizning o'ng tomonida keltirilgan maktab adresi, telefon raqami va ish soatlari ko'rsatilgan. Ayni kunlarda Toshkent shahar hokimligi huzuridagi raqamli rivojlanish departamenti mutaxassislari ushbu loyihalar ustida yakuniy ishlarni olib borishmoqda. Tez kunda bu qulayliklardan poytaxt aholisi erkin foydalanish imkoniga ega bo'ladi.